odamlar o'qlardan qo'rqmay qolishgan. Ular urush, ochlik va o'lat ichida yashashga o'rganishgan. Endi esa yana bir xatar. Dunyoning rivojlangan davlatlarini ham larzaga solgan koronavirus balosi. Yamanda COVID-19 tarqalayotgani haqida aprelning 10-chi kuni rasman e'lon qilindi. O'shandan beri mamlakat bo'ylab virus urchib borayotgani aytiladi. Mamlakat tibbiyotining yarmi urush tufayli yakson bo'lgan. Kuvayt shifoxonasi hamon ishlab turibdi. Sanada ayni shu shifoxona COVID-19 bemorlari uchun eng qulay sharoitlarga ega ekani aytiladi. BBC ushbu shifoxonaga kirishga muvaffaq bo'ldi. Markaz shu yer. Bizda 16 ta jonlantirish o'rni mavjud. Agar virus tez tarqasa, bu o'rinlar yetmaydi. Birinchi 16 bemorni qabul qilib, qolganlarini orqaga qaytaramiz. 30 million aholisi bo'lgan Yaman uchun faqat 200 dona sun'iy nafas oldirish jihozi bor. Husi harakati mamlakat shimolida faqat 2 kishi virusga chalingani va Sanada 1 kishi o'lganini aytdi. Ammo manbalarimizga ko'ra, vaziyat abgor va COVID-19 ga chalinganlar hamda qurbon bo'lganlar soni juda ko'p. BMTga ko'ra, Yamanda virus tarqalishini hujjatlashtirish qiyin bo'lishi mumkin. COVID-19 borasida xabar berishni mulozimlar taqiqlab qo'yishgan. Ammo mana bu videodagi kabi tasvirlar ijtimoiy tarmoqlarda tarqamoqda. Shunda ham mamlakat bo'ylab koronavirusni jilovlash uchun harakat va amallar oz. Ayrim mahallalarda masjidlar va bozorlar yopilgan. Boshqalarida esa tumonat odam. Mana bu karantin markazida esa tibbiyot xodimlari COVID-19 yanada kengroq tarqalishidan xavotirda. 5 qavatdan faqat bittasini ishlatish mumkin. Maxsus himoya kiyimlar, kimyoviy tozalash suyuqliklari yetishmaydi. Har 10 kishi bitta hojatxonadan foydalanadi. Bir xonada 2 kishi. Bu mamlakat shundoq ham dunyoda eng yirik insoniy inqiroz qarshisida qolgan. Odamlar och. Vabo va ichburug' kasalligi keng tarqalgan. 24 million odam insonparvarlik yordami bilan kun kechiradi. Ammo Saudiya Arabistoni boshchiligidagi ittifoq shu yordam yo'lini ham to'sib turibdi. Amerika yordam tashkiloti mulozimlari ko'makni to'xtatishgan. Husiylar nazorati ostidagi aholi uchun 70 million dollarga teng yordam bekor qilingan. Yordam muhtojlarga yetib bormasligi ehtimoli bo'lsa, to'xtatish va eng nochorlarga yordam berish zarur. Bo'lmasa, COVID-dan qo'rqib yashayotgan yamanliklarga juda jabr bo'ladi. Mamlakatda COVID-19 tarqalishini oldini olish uchun otashkesim ham ish bermadi. Janglar davom etmoqda.